jizzax shahrida o'zbekiston zargarlik sanoati hududiy ko'rgazma savdosi tashkil etildi o'ndan oshiq zargarlik buyumlar ishlab chiqaruvchi korxonalar ishtirok etgan ko'rgazmada xaridorlarga zamonaviy dizayn asosida mamlakatimizda ishlab chiqarilgan mahsulotlar taqdim etildi mavzuni muxbirimiz davom ettiradi kumush va oltindan yasalgan bilaguzuklar olmos ko'zli izraklar hamda bejirim zanjirlarning turli xil dizayndagi ko'rinishlari taqdim etilgan ko'rgazmada toshkent shahri namangan viloyati va respublikaning boshqa hududlaridan o'ndan ortiq zargarlik sanoati korxonalari shuningdek viloyatimizning o'n beshdan ortiq zargar hunarmandlari hamda yigirma beshga yaqin zargarlik mahsulotlari savdosi bilan shug'ullanadigan tadbirkorlar o'z mahsulotlari bilan ishtirok etdilar ko'rgazma davomida hunarmandlar va tadbirkorlar tomonidan mijozlarga mamlakatimizda ishlab chiqarilayotgan zargarlik buyumlarning sifati borasida ma'lumotlar berildi turkiya rossiya ozarbayjon va yevropaning boshqa davlatlaridan keltirilayotgan mazkur turdagi buyumlar bilan mahalliy hunarmandlar tomonidan ishlab chiqarilayotgan zargarlik buyumlarining bemalol raqobatlasha olishi tushuntirib o'tildi aytib o'tishimiz kerak bugun ushbu ko'rgazma savdolarini o'tkazishdan maqsad mahalli o'sha mahalliy bozorimizni mahalliy ishlab chiqaruvchilarni o'sha mahsulotlar bilan ta'minlash hamda o'sha xorijdan kirib kelayotgan mahsulotlarga raqobatbardoshligini oshirish masalasi qo'yilgan va aynan shu shaklda uh, biz ish olib boryapmiz ya'niki xalqimizni bundan tashqari sotuv bilan shug'ullanuvchi tadbirkorlarimizni va mahalliy ishlab chiqaruvchilarni o'rtasidagi kommunikatsiya vazifasini bajarish uchun ushbu ko'rgazma savdolari tashkil etilmoqda bugungi kunda jizzax viloyatini ham taygarlik sanoati bo'yicha salohiyati o'sib bormoqda va ayni paytda o'ttizga yaqin o'sha ishlab chiqaruvchilar hamda yakka tartibdagi tadbirkorlar bu yerda o'z faoliyatini olib borishyapti ular tomonidan o'sha xalqimizga sifatli o'sha dizayni yaxshi bo'lgan jahon standartiga to'g'ri keladigan mahsulotlar taqdim etib kelinmoqda jizzax viloyat hokimligi hamda o'zbek zargar sanoati uyushmasi vakillari va bir qator tadbirkorlar ishtirok etgan tadbir davomida zargarlik sohasi vakillari uchun yaratilayotgan imkoniyatlar borasida ham ma'lumotlar berildi zargarlik mahsulotlarini ishlab chiqaruvchi usta hunarmandlarning o'z mahsulotlari bilan ko'rgazmada faol ishtirok etishini ta'minlash yo'lidagi rejalar tanishtirildi ishlab chiqaruvchi va sotuv bilan shug'ullanib kelayotgan tadbirkorlar o'rtasida uzviy hamkorlikni yo'lga qo'yish masalalariga ham e'tibor qaratildi